Assalomu alaykum o'rtoqlar, azizlarim. Bugun sizlar bilan Ucell ilovasini qanday ochishni, bu ilova nimalarga qodirligini ko'rib chiqamiz. Ucell ilovasiga kiramiz. Qabul qilish xohlamayman bosamiz. Nomerimizni kiritamiz. Bu nomerimiz telefonimizda faol bo'lishi shart albatta. Davom etishni bosamiz. Nomerimizga SMS keladi. SMS ko'rib olamiz. 95. Bo'lmadi. Kodni tezda terishlaringiz lozim. Negaki kod eskirib qolishi mumkin, ko'rib turganlaringizdek. Soniyadan keyin qaytadan urinib ko'ramiz. Uzr vaqtlaringizni olyapman. Videoni oxirigacha ko'ring azizlarim. Mehnatimni qadrlab bitta obuna bo'lib qo'ysangiz, men uchun katta поддержкalaringiz bo'ladi. 2 1. Tak, ilovaga kirdi. Ya'ni ilovaga kirish uchun shaxsingizni tasdiqlashingiz lozim. Kod qo'yasiz. Kodni tasdiqlash uchun yana bir marta qilasiz. Tak, ID. Ilovangizga o'zingiz xohlagan IDmi yoki nomni qo'yib olishingiz kerak bo'ladi. Agar xohlasangiz, agar xohlamasangiz yo'qni bosib ilovaga kirib olasiz. Tak, azizlarim, ilovaga kirdi mana. Orqaga balansni to'ldirish yo'q. Ortga yo'q. X. Azizlarim, bu ilovani ustunligi. Ilova sim kartangizda nech pul balans bor, oylik tarif qanaqa, qachon o'chadi, qachon pul tashlanishini ko'rsatadi, qancha SMS qolganini ko'rsatadi. Qiynalib yotmaysiz o'rtoqlar, bu ilovani yuklab oling. Negaki zarur bo'lgan vaqtlar bo'ladi. Misol uchun deyarli bilmay qolishingiz mumkin, sim kartangizda qancha pul bor, necha bilan ko'rishni bilmaysiz.